Mazor sharifdagi qoramol bozori. Qurbon ayiti kelishi munosabati bilan bu mahal boshqa kunlarga qaraganda gavjum. Shaharning g'arbi qismida joylashgan bu bozorga minglab mol sotish uchun olib kelingan. Bu yerda qo'y, echki va sigirlarni ko'rish mumkin. Bu mollar aksaran atrof mintaqalardan olib kelingan. Sotuvchilarning aytishicha mol narxi bu yil ancha pasaygan. Bunga qurg'oqchilik sabab bo'lgani aytiladi. Mardim xayr ko'rsin, qor aka qimmat bir band o'ta olmasang 15 rupiya, bir qanor somon olmasang 1000 rupiya. Bir sel gandim bug'do olam, arpa olmasang 150 rupiya. Buni qor akasi qimmat bir musulmon xayr ko'rsin. Oni kelaydilar, atroflardan shuni mardim millatga sotamiz. Millat xayr ko'rsin, yesin. Ammo mol narxi quyi tushgani xaridorlarni xursand qilgan. Mazor shariflik Muhibullaning aytishicha o'tgan yili qimmati 10 ming afg'oniga yetadigan qo'yni bu yil 8 ming afg'oniga sotib olish mumkin. 9 mingga. Bu yil arzon, mashallah. Yaxshi. Mana mol bozorida ko'rdingiz. Mol ko'p, arzon, oromli, osuda. Mardumning aytishicha bu yil ayitda qora mol narxi 30-40% kamaygan. Bu holat bir tomondan mol xaridorlarni xursand qilishayotgan bo'lsa-da, boshqa tomondan moldorlar va mol savdosi bilan shug'ullanadiganlar bundan zarar ko'rayotganliklarini aytib shikoyat etishmoqda. Hayot Shayboni, BBC, Mazor-i Sharif.